Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh Dildaroz kanalining kuzatuvchilari. Bugun 2024-yilning 11-oktyabr sanasida xudo xohlasa osh tayyorlamoqchi bo'lyapman. Eski boyagi sabzi chopish o'rganamiz roligimizda aytib o'tgan edim, uyimizga mehmon kelyapti deb. Shuning uchun bugun mana shunday dumba yog'idan va paxta yog'idan aralashtirib qilyapman. Doim e'tibor bersalaringiz, dumba yog'i solaman, sababi oshimiz shirin chiqishi uchun. Xudo xohlasa, yana yangi rolik tayyorlaymiz. U roligimizda men paxta yog'ini tashqarida kuydiraman. Sizlarda nima deb aytiladi? O'choqda kuydiraman. Har yili 4ta 5ta baklashkani 5 litrlikni olib, birdan kuydirib olamanda shu yil davomida yetadi. Mana hozir oktyabr oyiga kelib tugadi, shu bilan yana yil oktyabrgacha xudo xohlasa yetadigan qilib kuydirib qo'yaman. Tashqarida toza havoda kuydirib olaman xudo xohlasa. Oxiri nima? Paxta yog'imizni oxirini baklashkada olib kelmayman men bunday 1 litr 2 litr qilib birdaniga kuydirib olaman, chunki har xil nima sovuq kunlar bo'ladi, shamol kunlar bo'ladi. Uni o'zi asosan 99% nima ishlataman? Semichka yog'i, lekin oshni paxta yog'ida qilsangiz shirin bo'ladi. Yil davomida yetarli qilib maxfiy olamanda. Hozir mana yog'imizni dumba yog'ini eritib olamiz. Bungacha go'shtlarimizni xavazinlikda muzxonadan oldim. Albatta yuvmasdan qo'yganman. Hozir mana endi yuvib olamiz go'shtlarimizni keragicha. Go'shtimizni yuvib oldim. Hozir jizzamizni yaxshilab biz yog'ini chiqarib olgandan keyin olib tashlaymiz. Mana dumba yog'i deyarli tilla rangga kirdi. Endi buni olamiz. Hamma viloyatliklarni o'zini osh qilish uslubi bor. Xuddi menga o'xshab osh qiling demayman. Agar men retseptim yoqsa, agar boshqa retseptlarimni tayyorlab ko'rganingizda yaxshi chiqqan bo'lsa, tayyorlasangiz bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb mana go'shtni solishdan boshlaymiz. Doim savol bo'ladi menga, nimaga sizni yog'ingiz ko'pirib ketadi deb. Birinchidan dumba yog'i to'ylarni oshiq qilinayotganda e'tibor bersalaringiz, mana shunaqa ko'piradi. To'yda, to'y qozonlarda e'tibor beringlar-da. Dumba yog'ida qiladi ko'pincha anaqa to'y oshlarini. O'shanda mana shunaqa ko'pirib ketadi. Hech e'tibor berib qaranglar-da. Hozir mana o'zimiz joydar mana bunaqa temir kapkir bor. Nikkel kapkir ana shunda. Mana bunday qilib aylantirib olamiz. Va go'shtni qovurilishini kutamiz.
Hurmatli kuzatuvchilar, mana go'shtimiz chiroyli qip-qizil bo'lib qovrildi. Endi navbat piyozga. 2 ta piyoz solyapman, chunki piyoz qancha ko'p bo'lsa, oshimiz shuncha shirin bo'ladi. Gaz baribir qandaydir uncha baland emas, shuning uchun sekin qovurilyapti. Hurmatli kuzatuvchilar, mana meni oshdagi qovurayotgan piyozimiz qovurildi. Endi bunga sabzini har doim men bilasizlar, yarimini solaman. Yarimini keyin solaman. Sabzi ham yaxshi qovurilish kerak, shunda osh shirin chiqadi. Hozir bundan bu rolikdan oldingi chiqadigan roligimizda xudo xohlasa kommentariya portlaydi, chunki sabzi chopishni o'rganamiz deb sarlavha qo'ydim u. Boshqa narsalar haqida gapirdim. Odamlar aytadi, nimaga sabzi chopishni o'rganamiz deb bunaqa gaplarni gapiryapsiz deydi. Endi shunga men majbur bo'ldim. Ba'zida shunaqa nima deydi? Fondlardan deydimi, nima deydi? Foydalanamanda shunaqa. Shunaqa qilmasangiz ham bo'lmaydi ba'zida. Kecha birga gap o'ynaydigan Ozoda opamizning to'yidan keyin birinchi gashtagimiz, ya'ni gapimiz bo'ldi. Birinchisi endi to'ydan keyingida, to'y taassurotlari haqida gaplashib o'tirdik. Ancha bo'lgan edi, nima deydi, qizlar hech gapda o'ynamasdi. Kecha hammasi charchagan. U to'ydan keyin ham juda ko'p joyga borishgan qizlarimiz. Hozir endi yoshingiz sal kattalashayotgandan keyin o'zi boradigan joyingiz ko'payib ketar ekan. U to'ydan keyin yana to'yga bordik, yana bir joylarga bordik. Charchagan bo'lsak ham qizlarimiz o'ynayapti-da, men o'tirib ularni kuzatib, mana kameraga haliga olib o'tirdim-da. Keyin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh, Qudildiruz kanalining kuzatuvchilari desam, o'ynayotgan joydan menga yarq etib qarayapti-da qizlar hammasi. Shunaqa kuldim. Ular o'yladiki, bu hozir bizni syomka qilyapti deb o'yladi-da. Birdaniga hammasi menga to'xtab qoldi-da, qarab shunday kulvardik-da, men ham kulvardim, ular ham kulvardi-da. Ko'pchilik o'zi birga to'ylarga borsak yo biron joylarga borsak aytadi-da, sizdan qo'rqaman, siz anonga internetga anonga syomka qilasiz deb qo'rqaman, bir xilda bilmay qolamiz qachon qanday qilib syomka qilganingizni deydi. Kuladi-da endi, chunki o'zbekmiz, o'zbekchiligimizga boramiz. Bizda baribir mana bu kameraga tushishlarni unchalik bizning ayollarimiz, opa-singillarimiz xohlashmaydi, yoqtirmaydi. Albatta, majburiy holatda hech kimni internetga chiqarish yo'q. Shu to'y egalarini ham o'zlari ruxsat beradi. To'yini oling deydi, to'yini chiqaring deydi, o'shandan keyin chiqaramiz. Unaqa biron to'yni o'zidan o'zi internetga chiqarib yubora olmayman. Albatta to'y egalari ruxsat beradi. Endi shu yerda rosa kulgi bo'ldi-da, rosa kuldik-da qizlar. O'yladiki, meni ana qilyapti deb o'yladi-da, hozir internetga chiqish chiqarish uchun olyapti deb birdan to'xtab qoldi-da hammasi. Chunki kuzatadi baribir ular meni. Qizlarimiz. Va gapirishimda bir xil gapiraman har doim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh, Qudildiruz kanalining kuzatuvchilari degandan keyin ana qilib qoldi-da ular. Bura maza qilib kuldik qizlar hammamiz. Yaxshi o'tirdik, yaxshi o'tdi. Lohim, har birimizning o'tkazayotgan kunlarimiz faqat yaxshi kunlardan, to'ylardan, tug'ilgan kun tantanalaridan iborat bo'lsin. Hech kim yomon kunlarni ko'rmasin. Meni niyatim shu. Hech kimga yomonligim, g'arazligim yo'q. Sabzini ham yaxshilab qovuramiz.
Hurmatli kuzatuvchilar, mana sabzini yarimini qovurib oldim. Endi navbat yarimiga. Yarimini hozir solamanda üstüge boya muzlatilgan no'xat, o'sha narsalarni sol. Suv sop qaynatamiz. Mana. Mana shuni üstüge hozir no'xat solaman. Doimgidek muzlatilgan no'xat. Mana. Bir safar osh qilganda no'xat solmaganda o'g'lim allergiya bo'lib qolgandi. Dukkakliklar mumkin emas edi. Shuning uchun solmagan edim. Men o'zim no'xatli oshni yaxshi ko'raman. Tuz solganman. Hozir qaynab chiqqandan keyin yana ko'ramiz tuzini. Hazır su solamiz. Nariyoqda sizlarga haligi rolikni yuklayman deb yuraribman-da nima? Bu yerda antenna yaxshi emas toshxonada, shuning uchun Wi-Fi ga yaqinroq borib su kanalga. Mana zirvakka suvni soldim. Qaynab chiqquncha baland olovda qaynab chiqqandan keyin mildiratib 15-20 minut qaynatib qo'yamiz. Go'shtlari ham yaxshi pishadi. Mana bu no'xatimiz 24 soat ivigan 15-20 minutda pishib ketadi. Hech qachon no'xatni pishirib muzlatmaysiz. Shunday nima holatida? Nima deydi? Ivigan, ivitib suvini to'kib tashlab muzlatasiz. Hozir endi qaynab chiqishini kutamiz. Yana hurmatli kuzatuvchilar, oshning zirvagi qaynab chiqdi. Bundan-da pasaytirib, hozir mildiratib qaynatamiz. Davom etamiz. Qizlar, hozir oshga guruch solishdan oldin hovliga ishdan qaytganimdan keyin qarasam bir bahr dilim ochiladi. Mana gullarim mana charchadi mana. Mana gilam gul bor-ku. Lekin mana bu atirgulim shunaqa yashnayapti, boya mini atirgulchalar. Birov aytdi 100 ta sanaldim, 100 tadan oshiq quncha qildi deb. Menga ham hozir 100 ta bo'lmasa ham 30-40 ta quncha bo'lib ochilib turibdi-da. Endi 30-40 tami yo 50 tami ko'p mana qunchalari ko'p. Mana aytuvdi o'zi sotuvchi. Erta bahordan to qishgacha qor tushguncha gullab turadi degandi. Rost ekan. Hozir endi ana bu gullarim mana bu yerda pomidorlar ketdi-ku endi. Pomidorlar ketgandan keyin ochilib qoldi-da, mana gullar ko'rinib qoldi. O'sha gullarni oldiga yana bir o'taman. Hovlida mana bunday mana gvozdikamiz ham mana ko'm-ko'k bo'lib turibdi. Mana gvozdika. Bu yerdan qaraydigan bo'lsak, bu yil xudo xohlasa ochiladi. Mana bu уже 3-chi yil gvozdikamiz. Mana ko'm-ko'k bo'lib turibdi gvozdika. Mana atirgulimni qaranglar, qizlar. Endi bahr dilim ochilib, chiroyli narsalarni sizlarga ilinaman-da mana. Mana shu tarafga o'tsam nimam? Bahr dilim ochilaveradi-da mana gullarga qarab. Voy, meni asal gullarim. Buni ertaga erta bahorda qirqamiz. Shu bilan bu gulga teginmaymiz. Bu o'zi bir tupgina edi, keyin o'zi mana ko'payib ketadi-da. Hozir oshni zirvagini abitda tayyorlab ketganman. Mana qarang, shunday. Lekin meni aldab sotgan ekanda, hammasi buni qizil ekan. Mana u sariq, mana u oq deb beruvdi. Mana u shudringul. Bu yil shudringulimni ham xudo xohlasa shuni ko'paytiraman. Shuni chiroyli gul bu. Shudring.
Hani de mana şu tosup durdu da mana bittasini mana. Mana. Her günü görsətəm. Her günü görəmən. Mana o hovluğa kirib gəlişim bilan gözümge taşlanadı da bu güllər. Mana gasanya. Gasanyamız köçürəm. Bunu aldıdan alamam. Bu şu paytgacha bunday emasdi. Birdən kengayib gabaritni bo'lib chiroyli bo'lib ketar ekanda mana bu gul. O'tgan yil ekkanda bir kitob bor edi narigi tomonda edi. Bunday katta bo'lmadi. Ey, men oshgani olib ketay-da. Nima edi? Dunganski Peristan. İkita olaman, ikita yetadi. Dunganski Peris Nazimu. Bitta. Yashil. Mana u sal ochilmadi. Nimagadir ochilish qiyin bo'lyapti mana bittani. Bunaqa palmamiz ham bor. Bir yil ekkanmiz, anamo sovuqda sovurib ketuvdi palmani. Üstünü yopmasangiz ham qor tushadi-ku. Keyin qor to'xtagandan keyin üstünü qoqib-qoqib tashlasangiz hech narsa qilmas ekan palma. Mana. Mana palmani oldidan ko'rsataman desam, buni xo'jayinim haligi bizni aylantirishga olib borganlar Jizzaxga, Jizzax shahariga-da, endi biz Paxtakorda turamiz-ku. Keyin masjidga namoz o'qishga kirib ketgan paytlarida, o'sha payti bahor edi. Keyin men gulboz, gul andaqa sotiladigan joyga yaqin turuvdik. Keyin xo'jayinim chiqquncha men ov oldim. Keyin moshinani orqasiga majburlab ortmayman desalar ham ortib olib kelgan edik mana. Katta u bu baribir o'lib qoladi, bo'lmaydi desa ham men majburlab olib kelgandim. Mana yashnab katta bo'lib ketdi. Hozir endi oshxonamizga kiramiz. Mana oshxona. Telefonim zaryadkasi kam. Men doim mana bu marojniyni paqirchasiga o'lchaganman-da 1 kilo guruch ketadi. Mana shunga o'lchab lazerda osh qilaman, lazer guruchda. Yaxshilab yuvib tashlayman. Hozir ungacha zirvak nima qiladi? Qaynab chiqadi. O'zi 15-20 minut qaynatib ketganman. Guruchimiz. Bu qalampir. Qalampirni hozir yuvib, mana bu nimaga zirvakka solib qo'yaman. Hurmatli kuzatuvchilar, meni zirvagim ozgina qaynash qiyin bo'lyapti. Mana guruchni yaxshilab 4-5 marta yuvib tashladim lazer guruchini. Bundan oldin sizlarga bir narsa ko'rsatmoqchiman. Bugun bozordan mana bunday keks desam tort deb yozilgan. Klubnichniy. Mana bu yerda rossa yozilgan, lekin bu men bu yozuvlarga ko'zim o'tmayapti-ku. Qozoqchalab yozilgan, bilmadim bu Qozog'istonda chiqarilgan mumkin. Mana bu nimamiz? Biskvitda yarimi shokolad, yarimi oq. Bunda klubnichniy ekan, yarimi qizil, yarimi oq. Bu klassikski, hamma narsa bilan hali ketaveradigan bir xil rangda klassikski deyiladi. Mana shuni har bir donasi ichida ikkitadan bor 10.000 so'm ekan. Qizlar 5.000 dan beringlar desam, yo'q, o'zi 5.000 kelmagan deydi. Tepadan oqdan ol, yerdan aralashtirish yaxshi bo'ladi. Chiroylimi qizlar? Xuddi nima deydi? Machalkaga o'xshaydi. Mana shuni ovqatdan keyin yeyish uchun oldim. 6ta jami bo'lib, hammasini ichida 2ta 2tadan jami 6 dona. Xolodilnikka qo'ysam ekana qizim. Yubkada 2ta bordir. Pomidor 2ta. Bugun Sitora xizmatda. Mana boyagi mehmon keladi deb aytgandim-ku sizlarga. U mehmon o'zimni o'g'lim edi. 3 hafta bo'ldi kelmaganiga. Endi mehmonday bu keldi o'g'lim. 3 haftadan beri o'qishdan kelmayotgan edi.
Oğlum Toshkent Davlat İqtisodiyot Universitetida 2-kurs talabasi. Kontrakt asosida o'qiydi. Oldin Moliya institutida o'qirdi, hozir Moliya bilan iqtisodiyot qo'shilib ketdi, narxoz. Shuning uchun endi nima bo'ldi? Ularni o'qishi bitta bo'ldi. Endi iqtisodiyot universitetidan nimasi oladi? Diplomini. Xudo xohlasa, Xudo nasib qilsa, Allohim o'sha kunlarga yetkazsin bizni. Bana bunday chiroyli chiroyli bodringlar olib keldim. 8 ming so'm ekan kilosi. Bu yil bana Xudo xohlasa men nima yopmadim. Sok yopmadim. Keyin bunda 3 tane mana shu bodringni tozalab tozalab qizim tarelkaga katta katta bo'lib qo'yasan, xo'pmi? Ukangga yeydi, maylimi qizim? Buyog'ini olamiz. Va men o'zim zelim bilan shug'ullanaman. Men har bog'ini piyozni 4000'den mana bu piyozni bunu 2000'den aldım. Kaşınç var halazın işte. Hazır ki kaşınç ne? Maklamız. İster kızım. Bundan aldım. Bana benim zırvakım kaynadı. Hürmetli tüzeltuvçiler. Zırvak. Sizin o gün derseleriniz bizge nime kızıgı var diye bir yazgen abunatçılarım bu oldu. Lekin kızıgı var adamlar var. Narhlarımla kızık adı. Çetten turup kuzet etkenler koyup. Şunun için men bu malumatlarını verip ötüşke mecburmen. Hazır. Zırvakın tuzunu görmek ben. Bana birinci aşını kayge, bana bu zırvakın kayge gürüç oyup kırıp gitmesi için bana bunu yapıp nümada savalasın. Keyin o'pshi sovarsangiz ham bo'ladi. Mana bunday qilib. Bugun bizning mehmonimiz o'g'lim, katta o'g'lim. Shu munosabat bilan oshni o'zi onam aytadi-da, ko'pchilik bo'lmasa kam odamga osh qilib bo'lmaydi-da. Hamma bir bo'lib o'tirsa, yesa oshni o'shanda yaxshi ketadi. Bukunisiga haligi isitilgan oshni onam ham men ham uncha yaxshi ko'rmaymiz. Bizni uyda eng ko'p oshni yaxshi ko'radigan meni xo'jayinim. Agar har kuni osh bo'lsa, har kuni yaxshi ko'rib yeyveraman deydi. Meni har kuni bo'lsa, har kuni yeydigan taomim bu shashlik. Nastara? Sal ingichkaroq qoladi oshga. Azgina suvi kam, suv solaman. Tuzini ham ko'raman. Chunki guruchimiz ivitilmagan. Yana kam hozir yana solaman suv. Sizda tikonli atirgul bor-ku? Tikonli o'simliklar kam suv icharkan. O aytma. Mana suvini bir bo'g'in qilib sovaldim. Endi qaynatamiz, hurmatli kuzatuvchilar. Boyagi sabzi chopishni o'rganamiz degan nimamga juda yaxshi kommentariyalar keldi. Mana oddiy sabzini to'g'rash mobaynidagi suhbatga ham zo'r kommentariyalar keldi. Men bundan juda xursandman. Zelini yani sitora salat qilyapti. Sitora, assalomu alaykum. Bir seni rosa so'rayapti-da odamlar, bir salomlash qizim. Assalomu alaykum hamma. Ayamning obunachilari. Sizlarga salom berdi Sitora. Bugun Sitorani nima deydi? Yordamga chaqirdim qizim. Sen salatlarni qil, men mana zelenlarni mana tozalash kerak buni dedim. Xo'p bo'ladi onajon deb Sitora menga chin dili bilan nima deydi? Yordamga keldi. O'zimni erka qizim.
Dagina yulduz qizim deb erkalayman, o'rgataman hamma narsani qizimga. Harakat qilaman, chunki uy kelajakda meni qizim uy ishlarida qiynalmasligini xohlayman va shuning uchun qo'llarini nima deydi, savat to'g'rashga, boshqa ishlarni qilishga o'rgataman, harakat qilaman. Ertaga borganda baribir qiz bola turmush quradi, xohlaysizmi, xohlamaysizmi? O'g'lingiz ham, qizingiz ham turmush quradi. Shuning uchun ularga yoshligidan o'rgatib borish kerak uy ro'zg'or ishlarini. Bilsa o'ziga foyda, yordami menga foyda. Onam shunaqa derdi. Qilganing menga foyda, o'rganganing o'zingga foyda derdi. Onajonim, volidam yaqin kunlarda bugun 11-oktyabr sanasi bo'lsa, xudo xohlasa 16-oktyabrga Validayi Sultan xonimimning tug'ilgan kunlari 18-ga kiradilar onajonim. Deb hazillashay. Onam 73 yoshga kiradilar, xudo xohlasa. Endi men zelinlarni yuvaman. Ya bo'ladi. Oshga maydaroq to'g'raydi deb o'rgatyapman-da ustaraga. Mana qozon kabob, nima boshqa ovqatlar yeysiz-ku, o'shanda yirik-yirik to'g'rasangiz ham bo'ladi, lekin oshga mayda to'g'rash kerak. Yeyishga qulay bo'ladi-da qizim. Bitta qaysidir roligimizda Sitoraga men salat narsalarini to'g'ratganimda bitta juda ham ajoyib kommentariya kelganda, u eski kommentariya. Nima qaysidir salatda-da anavimi, hit salatdami, hit salat qilganman-ku man ustiga o'qib. O'shanda Sitoraga to'g'ratganimda qaranglar degan, Dildora deganmi, Dildora opa deganmi eslolmayman. Qiziga degan duh beryapti, qaranglar. Chiroyli to'g'rayaptimi, yaxshi to'g'rayaptimi deb so'rab, qizini o'ziga ishonchini orttiryapti deganda. Haqiqatan ham shunday. Shunday bo'lsinki, qizingiz siz bo'lmasangiz ham o'zi mustaqil ovqatlarni tayyorlasin. Masalan, unga ish buyursa, qo'rqmasdan o'ziga ishonch bilan mana tozalab oldim. Mana shuncha musor chiqdi piyozdan. Mana bunday qilib chiroyli qilib tozaladim. Endi yuvaman. Keyin o'sha qizingiz nima bo'lsin, o'ziga ishonch bilan siz yo'q joyda ham nima ish bo'lsa qilishni bilsin. Keyin el yurt baho berganda hayajonlanmasligi kerakda. Yo menga mana shunaqa hozir bular yomon baho beradi deb qo'rqmasligi kerak. Shuning uchun oldindan o'rgating qizingizga. Bu meni opalik maslahatim yoshlarga. Endi qiz katta qilayotgan onalarga. Mana Sitora to'g'rayotgan salat mana. Hozir bunga kalsio qilib oq piyoz ham to'g'raysan qizim, bo'ldimi? Ana shunaqa gaplar. Mana endi mana bu uch bog' zelinni yuvaman. Men oshni zelin bilan yeyishni yaxshi ko'raman, mayda to'g'ralganini. Yirik ham to'g'rayman hozir, mayda ham to'g'rayman hozir. Ey, oshga bir qarataydi, oshga. Mana bu gaz yaxshi emasligidan men yopib qo'ydim qozonni, qopqog'ini, yaxshi qaynamayapti. Endi mana bu bu yoqqa yurgizasiz. Mana endi qaynayapti, mana guruch ola-bula bo'lib qolmasligi kerak. Tuzini ko'rmayapman, tuzini. Tuzi rosa kam. Oh, tuzi kam. Vaqtida qo'shish kerak. Tuzni. Tuzsiz osh bo'lmaydi, shirin bo'lmaydi, bemaza bo'lib qoladi. Shuncha mehnatimiz. Mana bu qalampirlarni olib turamiz.
Mana bunu aralaştırıp varamız hiç narsa qılmaydı. Buna halatlarım bolup turadı. Az köraman diyordum. Esimden çıkıp mana syomka bilan ananı birden alıp ketiş qiyin da. Esten çıkıp qaladı. Oy! Kolumdan ham basıp aldım ey. Hani. Endi qaynayapti. Qaynamagan tomonni bu yoqqa bu yoqqa almashtirib tur deb aytardi ayam. Hoz bu taraf yaxshi qaynayapti, mana shu tarafni almashtiramiz-da. Yaxshi chiqsin. Gaspas. Qani qoshig'ini. Yana ko'ramiz tuzini. Oshimiz mana suvini tortdi, hozir damlayman. Biz hozir qizim bilan mana bunday tayyorgarliklar ko'ryapmiz. Mana bu Dunganskiy peristan qilgan salatim, bu appetitka. Mana shu appetitkadan juda ham ko'pchilik yopdi. Hammaga ma'qul bo'ldi, deyarli 100%. Mana zelinni to'g'radim. Mana bunday butunligicha ham qo'ydim. Mana sitoraning svejiy salati ki mana achchiq chuchuk deyiladi. Ko'pchilik aytadi mana. Ha, aralashmagan deysanmi? Ha. Mana. Sitora rasa piyoz mayda qilib to'g'radi. O'zim o'rgatganman qizim. Osh bilan yeydigan salatga juda ham ingichka bo'lish kerak. Mana uni tozalamasam qizim. Hozir endi qani oshni damlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim qani. Ha, tortib suvini. Kechki paytga bir gazning davleniyasi pasayib oladi-da. Mana atroflarini yig'ishtirib oldim mana. 10-15 daqiqaga dimlaymiz oshimizni. Tuz sepdingmi qizim salatga? Yaxshi. Yo'q. Hurmatli kuzatuvchilar, mana oradan 15 daqiqa o'tdi. 15 daqiqadan ko'proq o'tdi. Endi mana oshni ochaman. Va mana bu nimalarini, dungan qalampirni olaman. Va mana bunday qilib aralashtirib, ozgina oshni xudo xohlasa hozir suzaman. Va mana shu yerda bugun roligimni yakunlayman. Menga oshni suzishingizni ham ko'rsating degan obunachilar bor edi, lekin hozir buni ko'rsata olmayman, vaqt juda ham ziq. Shuning uchun keyingi safar albatta ovqatni, ya'ni oshni suzganimni ko'rsataman va roligimni yakunlashdan oldin doimgidek hammalaringizga sog'lik, salomatlik, oilangizga tinchlik, xotirjamlik, dasturxoningizga qut, baraka, fayz tilab roligimni yakunlayman va yana roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling, Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.